yuz mingtadan ziyod odam telegram kanalimga kirishga попытка qilib ko'rishgan ko'plar tushunmayotgan ekan ko'plar qiynalayotgan ekan shuning uchun man operator oldim endi call center ishlaydi pastda raqam qoldiraman videoni pastida bemalol qanaqadir savolilar bo'lsa bo'lsa tushunmayotgan bo'lsanglar bemalol telefon qilib hamma ma'lumotni olishinglar mumkin вот kimdirlar mana oxirgi etapda kartasini kirgizishda cho'chiyotgan ekan да bu tabiiy holat shuning uchun l center qildik ki operator ishlaydi uh, operatordan barcha ma'lumotlarni bilib bo'ladi hammasi uh, bizada haqqoniy hammasi halol unaqa narsaga biz hech qachon anavi nima deydi sшалотансtvaga yoki odamlarni aldashga unaqa narsaga hech qachon man uh, yo'l qo'yib qo'ymaganman shun, shuning uchun odamlarga oson bo'lishi uchun ulanish tushunmovchiliklar uh, ko'p bo'lgani uchun va yuz mingtadan ortiq odam попыткаda ko'plari uh, uh, podpiska qil olmayotgani uchun qiynalayotgani uchun uh,